3. Assalomu alaykum do'stlar. Sof savdo internet magazinida soch soqol chiqaruvchi, semirtiruvchi, ozdiruvchi va gijja qurtini davolashga, prostata shamollashdan davolovchi mahsulotlar va ichki organizmdagi kasalliklarimizga shifo bo'luvchi mahsulotlarimiz bor. Bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sof savdo internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar qulash. Agar sizlar Rossiyada boshqa shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Videoni ostida nomerlarimiz bo'ladi, shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muxlis. Avdiyevka Rossiya nazoratiga o'tishi mumkin. Agar Kongress zudlik bilan chora ko'rmasa, Avdiyevka va front chizig'idagi boshqa aholi punktlari Rossiya nazorati ostiga tushishi mumkin. Bu haqida Oq uy Milliy xavfsizlik kengashining aloqalar bo'yicha koordinatori Jon Kirbi ma'lum qildi. Ukrainaning quruqlikdagi kuchlarida artilleriya o'q-dorilari kamayib bormoqda. Rossiya esa Ukraina pozitsiyalariga hujum qilish uchun yangi askarlar to'lqini yubormoqda. Kongress hali ham qonun loyihasini qabul qilmagani uchun biz Ukraina-Rossiya hujumlarini bartaraf etish uchun zarur bo'lgan artilleriya o'qlarini bera olmadik, deydi Kirbi. Uning ta'kidlashicha, Kongressning harakatlarini narxi juda yuqori bo'lib, u Ukraina askarlarining yelkasiga tushadi. Bizga Kongress milliy xavfsizlik bo'yicha qo'shimcha xavfsizlik to'g'risidagi qonunni kechiktirmasdan qabul qilish kerak. Agar respublikachilar tez orada chora ko'rmasa, hozir Avdiyevkada sodir bo'layotgan voqealar bu frontning boshqa joylarida ham sodir bo'lishi mumkin, dedi Oq uy vakili. Ukraina kecha bir necha oy davom etgan shiddatli janglardan so'ng qo'shinlarini Avdiyevkaning ayrim qismlaridan qulayroq pozitsiyalarga olib chiqayotganini bildirdi. Avdiyevkaning qo'lga kiritilishi Rossiyaning Donbassning ikki mintaqasi ustidan to'liq nazorat o'rnatish maqsadlariga muhim lahzadir. Avdiyevkada bizning bo'linmalarimiz manyovr qilmoqda va yanada qulayroq pozitsiyalarga chekinmoqda, deydi Ukraina mudofaa vaziri.